Salom hammaga. Bugun man kargo oldim. Hop, birin-ketin ochishni boshlaymiz. Bismillah deb. Bunimiz nima ekan? Bu зонтик, klientimizaniki. Oq va фиолетовый заказ qilgandilar. Ushlaydigan joylari мощный, toshli ekan. Man kargo ochayotganda bolalarim ham обязательно yonimda bo'ladi. Bu органайзер. Bittasi bittali seriya ekan, bittasi uchtali qora ekan. Bular наличии. Bu зонтик ikkinchisi розовый. Buni ham ushlaydigan joyi toshli, zo'r, мощный ekan, menga yoqdi. Pulga arziydi deb o'ylayman. Bu o'sha mashhur печеньки, pechenye tishlar, bolajoninglar tish chiqayotganda chaynaydi. Olma bilan sutli ekan. Sutdan tayyorlangan ekan. Hop, bu пеньюар ekan. Bu ham klientimizaniki. Buni ochmadim, joyiga solib qo'ydim. Bunimiz nima ekan? Так, bu рубашка, bu ham klientniki. Bu ko'ynak, bu ham klientimizaniki. Bu